Assalomu alaykum. Oston Urunov Vengriya jamoasiga o'tishni istamadi. Amerika Kubogiga Braziliya Chilini, Peru Paragvayni mag'lub etib yarim finalga yo'l olishdi. Yevro 2020 bugun qolgan yarim finalchilarning ham nomi aniq bo'ladi. O'zbekiston terma jamoasi Portugaliya bilan o'ynaydi. WBA reytingida o'zbek bokschilarining yangi o'rni. Bektemir esa shu va shunga o'xshash xabarlar bilan yaqin daqiqalar ichida. Oston Urunov Vengriya jamoasiga o'tishni istamadi. Yarim himoyachi Oston Urunovga Vengriyaning Ferencvaros jamoasi tomonidan qiziqishlar bo'lgandi. Ma'lum bo'lishicha, vengriyaliklar futbolchini sotib olish huquqi bilan ijaraga olmoqchi edilar, ammo futbolchi ushbu klubga o'tishni istamadi. Aniqrog'i, vengriyaliklar taklif qilayotgan maosh Ostonni qoniqtirmagan. Urunov ayni paytda huquqiy jihatdan Spartak futbolchisi, ammo asosiy tarkibda maydonga tushirilmaydi. Xabib Nurmagomedov oltin to'pni kim olish kerakligini aytdi. Nurmagomedovning fikricha, ushbu sovrin Chelsea klubi futbolchisi N'Golo Kantega berilishi lozim. Kante uni Fransiya terma jamoasida qanday harakat qilganini ko'rdingizmi? Shaxsiy fikrimcha, aynan Kante oltin to'pga loyiq, dedi Xabib Nurmagomedov Instagramdagi Tur 133 sahifasiga bergan intervyusida. Qadrli do'stlar, sizningcha ham Kante oltin to'pga munosibmi? O'z fikrlaringizni izohlari bo'limida qoldiring. Amerika Kubogiga Braziliya Chilini, Peru Paragvayni mag'lub etib yarim finalga yo'l olishdi. Amerika Kubogining chorak final o'yinlari o'tkazildi. Demak, Amerika Kubogiga 1-4 final, Peru Paragvay 3-3 penaltilar seriyasi 4-3. Braziliya Chili 1-0. Yagona gol Lukas Paketa hisobiga yozilgan. Belgiya terma jamoasi bosh murabbiyi Roberto Martinez Italiyadan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng fikr bildirdi. Juda xafamiz, chuqur qayg'udamiz. Bugun futbolchilar bunday mag'lubiyatga loyiq emaslar. Italiya birinchi bo'limda o'yinga juda moslashib oldi. Biz qarshi hujumda ularga xavf sola oldik. Ikkinchi taymda esa biz rang-barang o'yin namoyish qildik. Hisobni tenglashtirish uchun vaziyatlar yaratdik. Terma jamoada qolamanmi? Hozir bu qiyin savol. Men juda xafaman, dedi Roberto Martinez. Mancini: Belgiya terma jamoasi ustidan haqli ravishda g'alaba qozondik. Qaysidir vaziyatda juda qiynaldik deya olmayman. Belgiyadagi jamoani mag'lub etish uchun bexato o'ynash lozim. Bugun aynan shu narsa sodir bo'ldi. Navbatda Ispaniya terma jamoasi raqiblar qiynlashib bormoqda, dedi Roberto Mancini. Yevro 2020 bugun qolgan yarim finalchilarning ham nomi aniq bo'ladi. Demak, bugun Yevro 2020 doirasidagi chorak finalning ikkita uchrashuvi o'tkazilishi lozim. Dastlabki uchrashuvda Chexiya va Daniya o'zaro hisob kitob qilishadi. O'yin bugun Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da bo'lib o'tadi. Uchrashuvni UzReport TV kanali orqali to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilishingiz mumkin. Ikkinchi bahsda esa Shevchenko boshchiligidagi Ukraina terma jamoasi Angliya terma jamoasiga qarshi bahs olib boradi. Uchrashuv bugun tunda 00:00 da start oladi. Bu uchrashuvni ham aynan UzReport TV kanali orqali to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilishingiz mumkin. Qadrli do'stlar, Yevro 2020 da qaysi terma jamoa g'oliblikni tantana qiladi deb o'ylaysiz? O'z fikrlaringizni izohlar bo'limida qoldiring. WBA reytingida o'zbek bokschilarining yangi o'rni. Bektemir esa Butunjahon boks assotsiatsiyasi WBA bokschilarining yangilangan reytingini e'lon qildi. Unga ko'ra, reytingda 5 nafar o'zbekistonlik bokschi o'rin olgan. E'lon qilingan reytingda Hasanboy Do'smatov birinchi o'ta yengil -48.9 kg vazn toifasida 3-chi o'rinda joylashgan. Hasanboy ayni paytda WBA International kamari sohibi. Murodjon Ahmadaliyev 2-chi yengil vazn toifasida -55.3 kg chempioni sifatida qayd etilgan. Ahmadaliyev shuningdek IBF yo'nalishi ham chempioni hisoblanadi. Birinchi yarim o'rta vazn toifasida -63.5 kg janglarni olib borayotgan bokschimiz Shahram G'iyosov Toshkentdagi himoya jangidan so'ng 3-chi o'rinni egallab turibdi. Shohjahon Ergashev esa 7-chi pog'onada joylashgan. Shahram ayni paytda ushbu vaznda WBA International kamari sohibi. Birinchi o'rta vazn -69.185 kg toifasida Isroil Madrimov esa 1-chi o'rinda qayd etilgan. Ikkinchi o'rta vazn toifasidagi bokschimiz Bektemir Meliqo'ziyev esa afsuski kuchli 15likni tark etdi. O'zbekiston terma jamoasi Portugaliya bilan o'ynaydi. Futzal bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi avgust oyida Portugaliya bilan o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Bahodir Ahmedov boshchiligidagi futzalchilarimiz sentyabr oyida Litvada o'tadigan jahon chempionatiga tayyorgarlik doirasidagi 27 avgust kuni Portugaliya bilan kuch sinashadi.
Eslatib o'tamiz, Litvadagi jahon chempionati 12 sentyabrdan 3 oktyabrga qadar bo'lib o'tadi. O'zbekiston terma jamoasi Rossiya, Gvatemala va Misr terma jamoalari bilan birgalikda B guruhida ishtirok etadi. Portugaliya esa Tailand, Marokash va Salomon orollari bilan C guruhidan joy olgan. Ma'lumot uchun, Portugaliya terma jamoasi 2016-yil jahon chempionatida yarim finalga qadar yetib borgani va 3 o'rin uchun bahsda Eronga penaltilar seriyasida yutqazib qo'ygandi. O'sha mundialda O'zbekiston terma jamoasi Portugaliya bilan guruh bosqichida to'qnash kelgan va 1-5 hisobida mag'lub bo'lgandi. Bizda hozircha shular, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling.